Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari. Xo'sh, sotilayotgan buqamiz bor, juda katta, katta buqa so'raganlar ishqiboziga. Tonnadan ziyod kilosi. Xudo xohlasa mana bo'yim 1.65 bo'lsa ham, bu 1.70 mendan baland. Xo'sh, sanamiz 16 oktyabr, 10 oy 2025 yil. Manzilimiz Samarqand viloyati Tayloq tumaniga. Yana telefon nomerlari qo'yamiz. Xo'sh, lakatda taylab beramiz. Kim katta buqa so'raganlar, qiziqqanlarga katta buqa. Juda ham katta, bo'yini, jasadi mana bo'yimdan baland. Xo'sh, bu yerga ikki bosh sotilayotgan buqamiz bor. Voy jonivor. Bo'ylari mana bo'yimdan baland. Bir ton 100 atrofiga yana tarozi chiqqandan keyin ma'lum bo'ladi. Bu yerga bir boshimiz bor, keyin yana buni bu yerga yana bitta sotilayotgan buqamiz bor. Yeb ichishlari zo'r. Kim yana boqaman desa, dalchi yeykan mol bu. Orqalari bilan, ustilari bilan. Uzunligi ham limuzin bu yoqda mana uzun novi. Telefonga mayda ko'rinishi mumkin. Yana kelib ko'rib joyiga qiziqqanlarga pastga telefon nomerimizni qo'yamiz. Kimga kerak bo'lsa aloqa chiqasizlar. Sog' bo'linglar.